Menga har doim qiziq bo'lgan narsa, bugungi mavzuimiz ham shu. Xususiy korxonani boshqarish bo'yicha tushuncha bor. Davlat korxonani boshqarish bo'yicha tushuncha bor deb o'ylashimiz mumkin, lekin menimcha juda ko'p ma'lumotimiz yo'q, ko'p pitnolar bor biz tushunmagan. Mana siz xususiy biznesda ishlab ko'rdingiz, davlat biznesida ishlayapsiz, davlat korxonasida ishlayapsiz. Nima farqi bor? Mana fundamental nima farqi bor? Bilasizmi? Boshqarish tizim nuqtai nazaridan. Eng birinchi farq manfaat. Manfaat bu juda muhim element. Men sizga aytaman, misol uchun nimaga desiz, davlat deganda insonlar baribir to'g'ri bu davlatniki, buni misol uchun muqaddas, bu insonlarni soliq to'lovchilarni mablag'dan shakllanadigan byudjet tizimi. Lekin siz buni kechalar uxlamasdan ko'zingiz qizarib, komandani olib qolib, ularni motivatsiya qilib, ushlab, peshana teringiz bilan topadigan summa emas-da baribir. Biznesni siz hamma narsani o'zingizga hisoblaysiz. To'g'ri. Ushlab ko'rasiz, men misol uchun mani stolim, men bu mani firmamniki, chiroq kamroq yonish kerak, chunki men soliq to'layman, mana bu narsam bor, bu bor. Har bitta elementga shunaqangi e'tibor bilan qaraysizki, bu insonni krizisda yaxshiroq fikrlashga, kreativroq fikrlashga olib keladi. Davlat tizimida bu kamyobroq ushlaydi. Sababi siz baribir o'ylaysizki, byudjet umumiy summa keladi menga, men o'sha summani ishlataman. Mana shu summadan natija ko'rsatishim kerak. Samaradorlikni ko'rsatib beradigan aniq KPI belgilari. Tadbirkordagi eng katta, eng aniq KPI nima? Mablag', daromad, foyda. U har yil daromadini hisoblaydi. Men bu yil 1 milliard topdimmi? Yana yil 2 milliard topishim kerak. Kechayu kunduz uxlaydimi, turadimi, yuradimi, uchrashuvga boradimi, kafega boradimi, konferensiyam, forummi, travel, avtobus, samolyot, faqat bitta g'oyasi bo'ladi. Yil oxirida eng katta rezolyutsiyasi. Amaldorda nima g'oya? Amaldorda o'zini tashkilotidan kelib chiqib, o'sha sohani tortish kerak. Tortish deganda manfaat qani, nima uchun? Endi mana shu tipda element bor. Amaldorda bitta element bor, misol uchun inson davlat ishiga misol uchun men o'ylamayman, davlat ishiga insonlar boy bo'laman deb kirmaydi. Yo misol uchun men aytaylik, badavlat inson bo'laman, Forbes'ga kiraman deb davlat ishiga kirmaydi inson. Agar davlat ishida ishlamoqchi bo'lsangiz, davlat ishiga inson impact uchun kiradi. Bu ideal holatda-da. Endi men sizga har xil odamlar bor-ku. Endi men sizga shuni tushuntirib beraman, bu asosiy motivatsiya bu. Insonlar davlat ishiga impact uchun kiradi, ya'ni ta'sir uchun, ta'sir doirasi uchun. Men misol uchun standart davlat xodimini o'sha oldida bo'lish kerak bo'lgan vazifasi haqida gapiryapman. Har qanaqa davlat xodimi agar foyda ko'proq, pul ko'proq topish xohlasa, biznesga borish kerak. Lekin manfaat nuqtai nazaridan insonlarni misol uchun manfaatini himoya qilmoqchi bo'lsa, u inson davlat xizmatida ishlash kerak. Qayerdan olinadi bunaqa odamlar? Unaqa inoplanetsiyalar kam-ku? Yo'q, inson o'zi qaror qiladi. Misol uchun men bitta shaxsman. Davlat nima deb o'ylaysiz? Men misol uchun o'ylaymanki, vazirlar to'g'ri, vazir ham juda baland oila olish kerak. Baland oila ham oladi, O'zbekistonda yetarli ham oila oladi, raqobatbardosh. Lekin men misol uchun buni qachonki iqtisod baravariga rivojlansa tasavvur qila olaman. Ya'ni bitta vazirni 100 million, 150 million oila olishida. Lekin to'g'risini aytaymi, 100 million, 150 million olganda ham bu ham boyagi tadbirkor insonga limit emas-da. Siz Forbes'ga kirmoqchisiz. Albatta. Siz Forbes'ga kirmoqchisiz. Sizga 150 million oila bersa ham, siz aytasiz, men qancha oila olasiz? Men misol uchun qo'shimchalari bilan oila oladigan bo'lsam 10 milliondan ko'p olaman. Raqobatbardosh 1000 dollarni bana olaman. Xo'p, endi xususiy biznesda ishlasangiz, bundan ancha ko'proq olgan bo'lardingiz. To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri. Parallelni xususiy biznesga ham borasizmi yoki hammasi xususiy biznesdan voz kechganman? Voz kechgansiz. Men to'g'risini aytaman, bu juda qattiq mandan u bo'lgan qaror bo'lgan. Men 3 yilmi, 2 yil davomida o'sha o'quv markazimni to'g'risi jonim berib uni rivojlantirganman, jamoa bilan ishlaganman ustalar, lekin voz kechganman, sababi inson agar bitta sohani ushlab, unga yuragini berib, muhabbat, mehr bilan ishlamasa, u davlat xizmatini, xususiy biznesni amalga oshirib bo'lmaydi. Bitta juda ham katta bitta risk joyi bor. Inson agar ham biznesi bo'lsa, ham davlat ishida ishlasa, baribir o'sha biznesidagi manfaatlarini vakolatlari doirasida suiiste'mol qilishga harakat qiladi. To'g'ri. Ya'ni mana shuni ko'proq o'zimga rivojlantiray deydi. O'zimga berishini ko'proq deydi. Menda shu fikrlar paydo bo'lishi bilan voz kechdim. Chunki men tanlashim kerak. Agar mani avlodimda shu qat'iy uzul kesil shu narsa qilinmasa, bizani kelajakdagi avlodlarimizda ham bo'lmaydi.